Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib xushxabar bilan boshlaymiz. Iste'dodli ustoz aktrisalarimizdan biri, Muqaddas Xoliqovaning izdosh qizi Zebinso Xoliqova turmushga chiqdi. Bu haqda Instagram sahifalarida tarqalgan fotosuratlar orqali bilish mumkin. Fotosuratlarda Zebinso Xoliqova turmush o'rtog'i bilan tushgan fotosuratlar mavjud. Zebinso Xoliqovaga barcha baxt tilab qolgan. Albatta bilishimizcha bu to'y fotosurati. Biz ham kanalimiz nomidan Zebinso Xoliqovaga ulkan baxt tilaymiz. Shirindan shakar farzandlarning ota-onalari bo'lishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.